Bu videoni Selena Gomez fanatlariga tashlab qo'yinglar. Chunki Rare Beauty'dan, Selena Gomezdan limitli sotuvda bo'lgan mana shunaqa yangi chiqqan atir набор i kelgan do'konimizga. 100% original. Sarparaga qo'ysanglar ham, подарка qilsanglar ham, o'zinglar uchun ishlatishga olsanglar ham, umuman achinmaysizlar. 50 milligramda parfyum atiri bo'ladi va 10 milligramda bunisini yoninglarda olib yursanglar bo'ladi. Hidi bir xil, bunisini uyga qo'yib qo'yasizlar. Shunaqa ko'rinishlari ham asaldek, qizlar, buni qaranglar. Вообще ko'rinishlari ham, стойкость igacha gap yo'q, qizlar. Стойкость i turaveradi, вот mana bu sepadigan bo'ladi. Стойкость i haftalab ham turib beradi kiyiminglarda bemalol, umuman ketmaydigan eng стойкий va eng богатый atirlardan bittasi, qizlar. Tez olishga ulgurib qolinglar. Do'konimizda ham soni kam qolgan. И bu, eslatib o'taman, limitli sotuvda bo'lgan. Narxlari описание da. Xohlasanglar, do'kondan kelib olib ketinglar, xohlasanglar, доставка miz ham bor. 100% original mahsulotlar kerak bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'yinglar.